Masjid Allohning uyi. Masjid qurgan odam Allohning uyini qurgan bo'ladi. Masjid qurishida ishtirok etgan odam Allohning uyini qurishda ishtirok etgan bo'ladi. Mana shu haqiqatni biz anglab yetishimiz kerak. Daryoni bu tomoniga o'tadilar. O'zbekistonga kelib birinchi Buxoro, Samarqand, Xorazmni islomga olib kiradi. Ha mana shu yerga dor Allohning dinini olib keladi. Samarqandga birinchi masjidni quradi. Chodirda namoz o'qib sajda qilayotgan vaqtlarida qilich bilan kallasini oladilar ekan. Arabistonda Suriyani Bohili degan qishlog'ida tavallud topadilar. 25 yoshida Arab sarkardasi, lashkarboshi hamda diniy olim bo'lib yetishadi. 70 ming lashkar bilan Mavarau Nahr Xorasonga Allohning dinini olib keladi. Odamlarni musulmon qilish uchun islomga da'vat qilib. Hazratga qarshi chiqqanlar jang qilib yenga olmaydi ekan. Alloh panohida ekan, badanlaridan tig' o'tmaydi ekan. 704-yil O'zbekistonga kelish jarayonida Afg'oniston orqali Jayxun daryosidan o'tishga to'g'ri keladilar. 70 ming lashkar bilan Jayxun daryosini yoqasiga borib, Taybiy ibn Muslim hazratlari lashkarlariga qarab aytadilar ekanki, kimki dunyo muhabbatini istab, boylik orttirish maqsadida o'z nafsi manfaatini o'ylab ketayotgan bo'lsa, orqasiga qaytsin, menga ergashmasin. Men Allohning dinini olib ketyapman deb ikki rakat namoz o'qidilar ekan. Allohdan so'raydilar ekan, "Yo Rabbim, qalbimda zarracha dunyo muhabbati bo'lsa, mana shuncha lashkarlarim bilan mana shu daryoga meni g'arq qilgin. O'zingni roziligingda o'zingni diningni olib ketyapman" deganlarida shunday katta Jayxun daryosining suvlari bemalol kechib o'tadigan darajasida ozayadi ekan. Bu satrlar sajarasida yozilgan. Bir dona lashkarlar ziyon zahmat chekmasdan daryoni bu tomoniga o'tadilar. O'zbekistonga kelib birinchi Buxoro, Samarqand, Xorazmni islomga olib kiradi. Samarqandga birinchi masjidni quradi. Islom Karimov qo'yilgan Hazrati Xizr masjidini mana shu Taybiy ibn Muslim rahmatullohi alayh quradilar. Ana shu davrda xalifasi Yusuf Hajjoj Abdumalik Marvon Taybiy ibn Muslim hazratlarini Xorazonga amir qilib tayinlaydi. Ya'ni o'ziga noyib qilib. Shunda o'g'illari Sulaymon ibn Abdumalikni g'ashlari keladi ekan, "Nahot men o'g'li bo'lib turib, meni amir qilmadi otam, Qutaybani amir qildi." Taybiy ibn Muslim aqlli zukko, har bir ishni mulohaza maslahat bilan qiladilar ekan. Ikki qo'lda qilich jangini olib boradi ekan, hech kim yenga olmagan ekan. Qomara sherga dor Allohning dinini olib keladi. Buyog'i Xitoy Qashqarni urumchisiga davr. Bu davrda Andijon, Namangan, Farg'ona nomlari bo'lmagan. Yerlarda Xitoylar egallab olgan. Aynan shu yerda nomi sajarasida yozilgan Rabotu Sarhangdi. O'ziga xos shahar bo'lgan. Shaharning nomi Xalich shahri bo'lgan. Hazrat katta bir lashkar bilan kelib musulmonlarni bostiradilar. Yusuf Hajjojning vafotidan so'ng voris taxtga o'g'illari Sulaymon ibn Abdumalik o'tiradida xalifa bo'lib lashkar boshchisi Vaki Hassonga buyuradilar ekan. "Menga Qutaybani boshini keltirasan." Martaba maqomlari balandlab ketdi. Odamlar og'ib ketdi unga. Bu ketishda ertaga edi, meni o'rinimni ham oladi. 200 nafar lashkar bilan kelib o'rtada fitna uyushtiradilar. Xalifalikka da'vogar bo'lyapti, to'plangan baytul mollarni o'zlari o'zlashtiryapti. Hazrat qayerda musulmon obod qilsalar, masjid quradilar ekan, mezana quradilar ekan. Namoz o'qigani, islomni qabul qilgani kelganki, odamga 2 dirhamdan pul inom etadilar. O'g'illarini sunnat qildirish ham bo'lmagan ekan. Kimki o'g'illarini sunnat qildirsa, jon solig'i, yer solig'i, mol-mulk solig'idan ozod qilib, mukofotlar beradilar ekan. Hazratning badallari namoz o'qib, Allohga sajda qilayotgandagina badallari eriydi. Chodirda namoz o'qib sajda qilayotgan vaqtlarida qilich bilan kallasini oladilar ekan bu kishi. Shuning uchun qilich mazor deb atab keladi berlar deskitda. Hazrat qatl qilgandan so'ng 11 nafar qarindosh urug'larini qilichdan o'tkazadi. Ahli ayollari bo'lgan Qashqarlik podshosining qizi Sulton begim. Ahli ayolini o'ldiramiz deganlarida adirlikka qochib Allohdan so'raydilar ekan, panohinga olgin deb qursoqda qolganlar. Qadr yorilib, tirilayin kirib ketadilar ekan. Sulton ena deb qabristonimiz bo'ladi.
girip kesken cahiden kulak çıkıp duradık yani eskiden. Kaldırıca davul çıkardı. Hazreti gelmesin Arabistan'a gelip gidelim. Halif Bey'e kürsatış için yine bir menbaada yazılırken Semerkang'a taşılıp gitken. Bu İmam Bukhari, Bahavuddin Nakşibendi, Tirmiziler, Zeybey ibn-i Müslim Hazretleri Allah'ta dinin İslam'da kilitirgenden 95 yıl kegin tevellüt topgeller. Kabatullah'ta merkezi 54. Ravvatı'nın namını yem. Zeybey ibn-i Müslim Hazretleri'nin namları bir. Yani yanvar ayda ben Arabistan'daydım. Gözüm gözüm bulan görüp gelmem. Tamirlaş işler alın varlayırken. 99 ravvatı var. Şimdiden 27'desi gel. Allah'ta dinini targubat digen. Aziz Avliyalar'ın namları verilgen. Şülerden merkezi 54'üncüsü Kutaybi İbn Müslim Hazretleri'nin namları verilgen. Bu Afganistan, İran, Pakistan, İndonezya, bunlar diye Müslüman buluşuge bana şu zat sebep bu gene kendine. Hazreti Uğrusu da az güne düşünce eğer ge ziyaretge borsak evvela bu kişi kim elimizge, yurtimizge, dinimizge nime menfaat kürsetken nime sebepten adamlar ziyaret kılış üçün kilediler bunu bilişimiz ziyaret adablarından birinci katanda kilediler. Allah'ını en yakışı görgen diyarları dediler Peygamber aleyhissalatu vesselam o hadislerden biri de mescitlerdir. Allah'ın en mahbub diyarlar, caylar, maskerler, mescitlerdir.